Xo'sh, men buni qildim. O'zimni birinchi qizlar uchrashuvimni, ya'ni sham yasash master-klassini o'tkazdim. Hammasi qanday boshlanganini aytadigan bo'lsam, taklifnomalar tayyorlash o'ylaganimdan ancha qiyin ekan. Chunki men shunchaki qog'ozcha emas, original narsa bo'lishini xohlagan. U shishachalar bilan torlarni qancha vaqt qidirganimni bilsangiz edi, lekin natijasi zo'r bo'ldi. Men xohlaganimdek. Keyin mavzuni o'yladim. Hozir menga hammasi pushti, nozik, qizlarcha vibe yoqyapti. Skatert qidirib topa olmadim. Oxiri bozorga bordim, material oldim va o'zim qildim. Shunda bildimki, men haqiqiy perfeksionist ekanman. Hammasi ideal bo'lishi kerak. Idishlar, shamdonlar, hatto chiroqlar, hammasi bir stilda. Tadbir havaskorona emas, chiroyli darajada o'tsin dedim. Shuning uchun Yalla Space bilan hamkorlik qildim. Ular bilan oldin ham ishlagan. Eng yoqqani shamlar o'zbek piyolalarida bo'lgani. Chunki men milliy narsalarni juda yoqtiraman. Va rostini aytsam, umuman afsuslanmadim. Albatta hammasini o'zim qila olardim, lekin haqiqiy ustoz bilan ishlash butunlay boshqa his. Atmosfera iliq bo'lishi uchun esa joyni Bibi House'dan tanladim. Qizlar o'zini erkin his qilishsin, kontent olishsin, maza qilib o'ynab kulishsin. Oddiy master-klass emas, haqiqiy vibe bo'lishni xohladim. Oxirida esa kichkina sovg'alar tayyorlab qo'ydim. Bizani Lava do'konimizdan. Va bilasizlarmi, hammasi o'ylaganimdan ham chiroyli chiqdi. Bu endigina boshlanishi.